Diqqat, shoshilinch xabar. Taniqli aktyor 54 yoshda olamdan o'tdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lib turishni istasangiz kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. Qozog'istonlik mashhur aktyor Reketer filmi orqali tanilgan Murat Bisenbim 8-yanvar kuni og'ir xastalikdan so'ng 54 yoshda hayotdan ko'z yumdi. Bu haqida uning qizi Diana Bulatova o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Diana Bulatova ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida otasining tug'ilgan va vafot etgan sanalari qayd etilgan oq-qora suratni joylashtirib, unga cheksiz yaxshi ko'rib qolaman deya izoh qoldirdi. Ma'lum bo'lishicha, Murat Bisenbim bir necha yildan buyon oshqozon osti bezi saratoni bilan kurashib kelgan. So'nggi paytlarda uning sog'lig'i yanada og'irlashgan. Yaqinda esa insultni ham boshdan kechirgan. Avvalroq Diana Instagramda kasalxona palatasida otasi bilan tushgan bir nechta oilaviy suratlarni ham ulashgan edi. Ushbu postlar ostida aktyorning muxlislari uni qo'llab-quvvatlab, sog'ayib ketish uchun ezgu tilaklar va duolar yo'llashgandi. Murat Bisenbim ijodiy faoliyati davomida Bo'ri Zip, Aka-ukalar, Afsonalar kitobi, Sirli o'rmon, Butun dunyo oyoqlarimiz ostida kabi o'nlab film va seriallarda ishtirok etgan. Shuningdek, u Tomaris nomli tarixiy filmda osh rollardan birini ijro etgan. Tender komediyasi hamda Botirlar dramasida suratga tushgan. Bundan tashqari Bisenbim Rossiyada suratga olingan 13-klinika fantastik serialda ham ishtirok etgan. Aktyor aynan shu Reketer filmidagi rol orqali mashhurlikka erishib, tomoshabinlar orasida keng tanilgan edi.